Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Bugun yana bitta 2 ga 1.30 pritsepimiz tayyor holatga keldi. Bilasizlar, 2 ga 1.30 pritsepimizga talab juda katta. Sababi bu xohlagan yengil mashinga ketaveradi и mashinga bor yo'qligi umuman bilinmaydi. Bu pritsepimiz yonlari оцинковый лист qoplangan, zang ko'tarmaydi. Tagiga 1.8 qalin list bosilgan. Old tortqichlari 1 tonna 600 lik tortqichlardan qo'yganmiz, mana ko'rishlaringiz mumkin. Baquvvatidan. Bu pritsepimizga hamma xizmatlar qilib beriladi. Ya'ni kim парковка, shtikeri, farasi, old замок lari hammasi qo'yib beriladi. Pritsepimiz narxi 8,5 million. Oslari Schwiller, ramalari Schwiller, 8,5 million. Kimga mana shunday pritseplar kerak bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilib qolasizlar. 88 lik 044 71 71. Заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, mashina bozori yonginasida ko'rishlaringiz mumkin. Suhrob servis. Kelaverasiz, azizlar. Xohlagan turdagi aravalarimizni bir mosi, ikki mosi, molga, otga, xo'p, yuk tashish uchun, Rossiya qatnash uchun hammasini yasab beraveramiz. Like bosishni unutmanglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'ling, salomat.